بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ay ro'zasini tutmoqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyining kechalarini bedor o'tkazmoqni bizga sunnat qilgan Habib Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavatu durudlar bo'lsin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Murobata so'zi robt so'zidan olingan bo'lib, bog'lamoq ma'nosini bildiradi. Robita degani bog'lanish. Murobata degani o'zi aslida fiqhda vatan chegarasini qo'riqlab, ulovlarini, otlarini bog'lab, boqib, mabodo dushman vatanga hujum qilib qolsa, chegarani qo'riqlash niyatida turgan kishilarga murobitlar deyiladi va ularni amalini ham murobata deyiladi. Qalb pokligida, ruh tarbiyasida, axloq sayqalligida bu so'zni ishlatilishdan maqsad, demak, qalb bir qo'rg'onga o'ralib turibdi. Unga shayton hujum qilib qolish xavfi bor. Mabodo hujum qilib qalbga ega chiqib qolsa, shayton insonni yo'ldan chiqaradi, halokatga boshlaydi. Shuning uchun murobata bo'lish kerak. Shaytonning hujumidan qalbni saqlash kerak. Uni ana shu chegarasini qo'riqlash kerak. Mana shu amalni murobata deyiladi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari murobatani qalbni Allohning roziligi yo'lida ibodat borasida doimiy ravishda yaxshiliklarni qilish uchun bog'lash deb ta'rif qilganlar. Ana shu ta'rifda qalbni doim bog'lab turish, hakilab ketib qolishidan saqlash, shaytonning izmiga tushib qolishdan saqlash ishlari bir necha maqomlar bilan yuzaga chiqishini mashoyixlarimiz ta'kidlaydilar. Ana shu maqomlardan birinchisi, maqom deganda bir insonda doimiy sobit turadigan sifatga aytiladi. Har doim bo'lishi kerak. Bir kun bo'lib ertaga yo'q bo'lib qolsa bo'lmaydi. 10 yil bo'lib 11-chi yil yo'q bo'lib qolsa ham bo'lmaydi. Doim ertayu kech sifat tarzida turishi kerak. Ana shu maqomlardan bittasi mushorata deyiladi. Mushorata so'zi shart so'zidan olingan bo'lib, ikki taraf orasida shartnoma tuzishga aytiladi. Bu istiloh o'zi aslida bay tijoratda ishlatiladi. Bir tojir o'zining savdosini yuritish uchun sherik chorlaydi. Sherigi bilan shartnoma tuzadi. Keladi, "Menda mol bor, mulk bor, senda amal bor. Ikkovimiz sherik bo'lib bir tijorat yuritaylik. Mani senga shartim bu deb aytadi. Men senga har kuni ertalab ombordan mol olib beraman, qo'lingga tutkizaman, narxini aytaman, sen oborib buni sotasan, keyin kechqurun kelib menga hisobot berasan. Ikkovimiz o'tirishib solishtiramiz-da, foyda ko'rdingmi, zarar ko'rdingmi? Foyda ko'rsak qanchasi senga yo qanchasi menga, hammasini hisob kitobini qilamiz. Shartlashdingmi?" desa, "Bo'ldi, men sizni shartingizni qabul qildim, shu ishni qilamiz" desa, ana o'sha sheriklik ishi ikki taraflama shartnoma asosida boshlanadi, davom etadi. Qalb pokligidagi shartnoma insonning aqli bilan nafsi orasida tuziladi. Insonning aqli tojir. Alloh taolo unga Qur'on nozil qilgan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning ta'limotlari kelgan, hammasi o'zida turibdi. Yaxshi nima, yomon nima, savob nima, gunoh nima, qaysi ish farz, qaysinisi vojib, qaysinisi sunnat, qaysinisi mustahab, hammasini biladi. Nafs esa shularni qilmaslikka yo'l axtarib turadi. Havoyi nafsning uchishi bor. Shahvatga orqasidan yurishi bor. Dangasalik qilishi bor.
Ana aql aytadiki, og'ayni unaqa qilma. Ke ikkovimiz shartnoma tuzaylik. Manda mana hamma narsa bor. Qur'onning oyatlari bor, payg'ambarning sunnatlari bor, shariatning ahkomlari bor. Sani o'zingga yaxshilik kerak, daromad kerak. Ke shartnoma tuzamiz. Shartnoma sen bilan mani oramizda bo'ladi. Men bir kunlik umrni savdoga qo'yaman. Mani tijorat ma'lum umrimdan iborat. Bir kunlik umrimni senga shartnoma asosida tijoratga beraman. Sen men aytgan bo'yicha farziga, vojibiga, sunnatiga amal qilib shu kunni o'tkazasan, tijoratini qilasan. Kechqurun ikkovimiz o'tirib hisob-kitob qilamiz. Ana shu tarzda nafsni jilovlab turish yo'lga qo'yiladi. Aql Alloh o'ziga bergan farosat bilan, tafakkur bilan, Qur'on oyatlari bilan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlari bilan, shariatning ahkomlari bilan nafs ila shartnoma tuzib, nafsni to'g'ri yo'ldan boshlashni paydan bo'ladi. Tijoratni sheriklik asosida qiladi. Uni zarar tortirishiga yo'l qo'ymasdan doim foyda kasb qilish uchun chorlab turadi. Ikkinchi maqom muroqaba maqomi bo'ladi. Muroqaba degani raqobat qilish, ya'niki ziyraklik bilan juda qattiq bir narsani nazoratga olib kuzatib turish. O'ta ziyraklik bilan e'tiboridan hech narsani qochirmasdan kuzatib turish. Ruhiy tarbiya bobida bu, demak, Alloh subhanahu va taolo o'zining o'tkir nazari bilan bandani kuzatib turganligini banda his qilib turishi har lahzada. Bu haqiqat Qur'oniy haqiqatdir. Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'onda aytib qo'ygan: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim va kana Allohu alaykum raqiba." Alloh sizlarga raqib kuzatuvchidir. Hamma narsani bilib turibdi, kuzatib turibdi. Nima qilyapsizlar? Katta yu kichigini hammasini o'lchab turibdi. Hatto ko'zga ko'rinmaydigan zarracha bo'lsa ham Allohni kuzatuvidan qochmaydi. Hattoki qalbingizni ichida birovniga aytmay turgan siringiz bo'lsa ham Allohning bilimidan chetda qolmaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam muroqaba to'g'risidagi hadislaridan birida aytadilarki, ihsonni ta'riflab an ta'budallaha ka'annaka tarahu va in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihson shuki, Allohga sen xuddi u zotni ko'rib turganingdek ibodat qilmoqing. Agar ko'rishga qodir bo'lmasang, Alloh seni ko'rib turgandek ibodat qilmoqing. Ana birinchi bosh vazifa, Allohga o'z zotni o'zini ko'rib turgandek ibodat qilishga bandani qurbi yetmasa, ikkinchisiga majbur. Alloh uni ko'rib turganligini zinhor va zunhor unutmasligi kerak. Ana shu his bilan, ana shu sezgi bilan, ana shu majburiyat bilan yashagandagina banda Allohni kuzatib turgan muroqabasini yo'lga qo'ygan bo'ladi. Ana muroqaba ana shundoq buyuk narsa. Bandani biror lahza tark etmaydigan xususiyat bo'lishi kerak. Muroqabani albatta keyin alohida o'rganiladi, lekin hozir bir ta'rifi ma'nosida bu gaplar aytib o'tilmoqda.